Odilxonga men aytdim. "Og'ayni dedim, konflikt dedim, o'z yo'liga dedim. Biza dedim, boshqa davlatda biza dedim. Samgilarni dedim, ilka qo'yishimiz kerak dedim. Mana shu yerda obro'li bo'lib ketishimiz kerak dedim." Shuni men unga tushuntirib aytdim. O'sha ertalab qarasam biz qotib qolganmiz. U kishi ketib borgan, o'zicha kostyum-shimlar kiyib. Bir vaqtda borsam, undan tushib boryapman. Nima gap deyapman bunaqa. "Adilxon, adin shapaloq ketdi." Nasilkada dedim, "Ha, asabim buzilyapti." "Kim urdi?" deyapman, "Erkabo'lan" deyapti. "Men uraman deb o'tiribman. Erkabo'lan yoqqa tushsa deyapman, uraman deb o'tiribman." Keyin gapini eshityapman, "Yo'q, bu yoq tuding, Odilxon oldiga kelib tumshug'ini tiqildi" deyapti. Bu aytyapti, "Bu urdi deyapti." O'zi bilish kerak-da bu narsani, o'qimaslik kerak-da. Hammamiz birga kelganimizda shu ish bo'lmadi. Agar men oldimda Erkabo'lan qo'l ko'targanda, men Erkabo'lan tagimga olib 20 mushtaylardim. Men bu ishni qilardim. Chunki men yoqda o'zbek biza, o'zga yurtda biza bir-birimizga paddishga berishimiz kerak. Yoqda o'zi bola ko'p edi, yetarli edi. Amirxon aka, Muhiddin aka, men hamma sarabayslar borgan. Hamma bilan bir xil yurish kerak-da. Ana qo'ltiqchaga qo'yib, nima barsel edim, qo'ltiqchaga qo'yib borib, unday qilgandan ko'ra to'g'risida. Keyin yana bitta narsani aytaman. Ikkita sportchi o'zini konfliktiga davlatlarni qo'shmaslik kerak. Men shuni misol erta birgan men mojbit bilib bo'lmaydi, Erkabo'lan to'satdan yonboshdan kelib shapaloq berib qolsa, qozoqlon degan demayman men. To'g'risi qozoqlar menga paddishga berdi, hayotim 180 gradusga o'zgartirdi.